Kunlarda sport muxlislarining aksariyati o'z e'tiborini yurtimiz mezbonlik qilayotgan boks bo'yicha 22-chi jahon chempionatiga qaratdi. Bugun ushbu nufuzli musobaqaning so'nggi kuni va aynan shu daqiqalarda jahon chempionati g'olib va sovrindorlarini aniqlash davom etmoqda. Muhimi, O'zbekiston terma jamoasi musobaqa doirasida munosib ishtirok etib, 9 nafar bokschimiz yarim final bosqichiga chiqdi. Bu borada Rossiya va Kubadan 6 nafardan ishtirokchi, Qozog'istondan 5 nafar bokschi, Fransiya, Gruziya, Hindiston, Ispaniya jamoalaridan 3 nafardan, Armaniston, Ozarbayjon, Braziliya, Mo'g'ulistondan 2 nafardan va Xitoy, Italiya, Iordaniya, Qirg'iziston, Meksika, Tojikistondan 1 nafardan bokschilar yarim final bosqichiga yetib kelishgan. Eslatib o'tamiz, kattalar o'rtasida boks bo'yicha jahon chempionati poytaxtimizda ilk bor o'tkazilib, unda dunyoning 100'dan ortiq davlatidan 600 nafarga yaqin charm qo'lqop ustalari ishtirok etdi. Bu yil mutaxassislarning fikriga ko'ra Kuba terma jamoasi birinchi o'rinni egallaydi degan taxminlar bor edi. Biroq amalda qanday bo'ldi? Bu haqda navbatdagi lavhamiz. 14 kun davomida sayyoramizning eng kuchli charm qo'lqop ustalari jahon chempioni unvoni uchun kurash olib borishdi. Unda 18 davlat vakillari ushbu jahon birinchiligida sovrinlarni qo'lga kiritishadi. Bu tarixiy jahon chempionati. Rekord darajadagi ishtirokchilar soni 600 nafar. Ushbu chempionatda kuchsiz raqiblar yo'q. Agar turnirning asosiy favoritlari haqida gapiradigan bo'lsak, kubaliklar barcha 13 vazn toifasida yulduzli tarkib namoyish etgan. Ular orasida 2 karra Olimpiya chempionlari uchligini tashkil etuvchi Julio Cesar Lacruz, Roniel Iglesias va Arlen Lopes bor. Shu bilan birga Lacruz 5 karra jahon chempioni bo'lgan bo'lsa, Iglesias va Lopes bir marotabadan jahon birinchiligini qo'lga kiritishgan. Lazaro Alvarez 3 karra jahon chempionati g'olibi va amaldagi chempion Yoen Lis Hernandez. O'zbekiston terma jamoasi tarkibida Olimpiya o'yinlari va jahon va Osiyo chempionlari, shuningdek 13 nafar yosh charm qo'lqop ustalari bor. Yoshlik va tajriba qorishmasi. 48 kilogrammgacha Shodiyorjon Meliqo'ziyev, Osiyo chempionati kumush medal egasi, Stranja kubogi g'olibi. 51 kilogrammgacha Hasanboy Do'smatov, Olimpiada chempioni, Osiyo o'yinlari kumush medali sohibi, 2 karra Osiyo chempioni. 54 kilogrammgacha Oybek Jo'rayev, xalqaro turnirlar g'olibi. 57 kilogrammgacha Abdumalik Xalakov, jahon chempionati vitse-chempioni, Osiyo chempioni. 60 kilogrammgacha Mujibullo Tursunov, xalqaro turnirlar g'olibi. 63,5 kilogrammgacha Ruslan Abdullayev, O'zbekiston chempioni, xalqaro va respublika turnirlarining ko'p karra g'olibi va sovrindori. 67 kilogrammgacha Asadxo'ja Moydinxo'jayev, xalqaro va milliy turnirlar g'olibi va sovrindori. 71 kilogrammgacha Saidjamshid Jafarov, 2 karra Osiyo va 2 karra O'zbekiston chempioni, xalqaro va respublika turnirlarining ko'p karra g'olibi va sovrindori. 75 kilogrammgacha Aloxon Abdullayev, Osiyo chempioni, xalqaro va respublika turnirlari g'olibi va sovrindori. 80 kilogrammgacha Jasurbek Yuldoshov, Osiyo chempioni, xalqaro va respublika turnirlari g'olibi va sovrindori. 86 kilogrammgacha Shohjahon Abdullayev, Osiyo chempioni, xalqaro va respublika turnirlari g'olibi va sovrindori. 92 kilogrammgacha Lazizbek Mullajonov, Osiyo chempioni, xalqaro va respublika turnirlari g'olibi va sovrindori. +92 kilogramm vazn toifasida Bahodir Jalolov, Olimpiada va jahon chempioni, 3 karra Osiyo chempioni. Qayd etish joizki, jahon chempionatida kutilmagan natijalar ko'p bo'ldi. Masalan, Qozog'iston terma jamoasi yetakchisi 2021 yilgi jahon chempioni va 2020 yilgi Olimpiada o'yinlari bronza medali sohibi, ushbu chempionat medallariga da'vogarlik qilgan 25 yoshli Bibasinov 51 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida 16-1 finaldagi ilk jangda hakamlarning ikkiga bo'lingan qarori bilan hindistonlik Dipkan Kumarga yutqazib qo'ydi. Hindistonlik bokschilar Toshkentdagi jahon chempionatida tarixiy muvaffaqiyatga erishib, ilk bor musobaqani 3ta medal bilan yakunlashadi. Yarim finalda mamlakatni Dipak Buxoriya, Muhammad Husamuddin va Nishant Dev himoya qildi. Hindistonlik bokschi kubalik Jorge Cuellar ustidan shov-shuvli g'alabadan so'ng o'ziga ishondi va chempion bo'ldi. Shu tariqa kubalik bokschini mag'lub etgan birinchi hind charm qo'lqop ustasi bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Nishant Dev Qozog'iston terma jamoasi sardori Aslanbek Shimbergenovning raqibi hisoblanadi. Yana shuni aytish joizki, Hindiston terma jamoasining asosiy yulduzi Shiva Thapa Toshkentda kutilmaganda medalsiz qoldi. Endi o'zbekistonlik bokschilarimiz haqida. 51 kilogrammgacha vazn toifasidagi jahon chempionatining chorak finalida Olimpiya o'yinlari chempioni Hasanboy Do'smatovning kubalik Erislan Romero ustidan qozonilgan g'alabasi Ozodlik orolidan kelgan jangchilarning mukammal emasligini ko'rsatdi. Jang 5-0 hisobida Do'smatovning g'alabasi bilan yakunlandi. Bu mag'lubiyat Kuba termasi uchun turnirdagi birinchisi bo'ldi.
Allah'a şükür yutib oldik. Raqibim ham juda ham yaxshi boksör edi. Bundan oldingi raqibim kubalik raqibimda, u ham yaxshi boksör edi. Xudoga shukr, mashg'ulotlarda birga ishlab, uni xatolarini bilardik va xatolarini ustida ishlab, o'zimizni kamchiliklarimiz bor edi, shuni to'g'rilab, uni ustidan ham g'alaba qozondik. Maqsadlarimiz keyingi yil Parijda o'tadigan Olimpiadada ham oltin medalni yurtimizga olib kelish va ikki karra Olimpiada chempioni bo'lish shu maqsadlar qo'yganmiz. Shuni ustida tinmay mehnat qilyapmiz. Xalqimiz kelib bizni shunaqangi poddershka qilyaptiki, bizga kuchimiz tugab qolsa ham bu bizga ikki barobar kuch olib kelyapti. Ular buning uchun ulardan minnatdor bildiramiz va ularga bizga bo'lgan ishonchini xohlaymiz. Va hozir meni vesimda ham juda ko'p kuchli boksyorlar bor, chunki olimpiyskiy ves ko'pchilik 49 dan yaxshi bolalar 51 ga ko'targan. 54 dan ham 51 ga tushirgan boksyorlar, yaxshi boksyorlar bor. Shuning uchun o'ta konkurrensiya kuchli ves hisoblanadi. Shuning uchun unga qaramay o'zimiz ustun ishlab harakat qilyapmiz. Yana bir qiziqarli qarama-qarshilik va bu sensatsiyalar jangi desak ham bo'ladi. 2023 yilda Toshkentda bo'lib o'tgan Jahon chempionati chorak finalida O'zbekiston va Kuba terma jamoalari bokschilari o'rtasidagi duel bo'lib o'tdi. Vazni 92 kg bo'lgan polvonlar bahsida yarim finalga chiqish uchun O'zbekistonlik Lazizbek Mullajonov o'z maydonida afsonaviy Cesar Lacruz bilan jang o'tkazdi va bir qadam ham ortga chekinishga haqqi yo'qligini bilardi. Ha, bunday tajribali bokschi bilan oson bo'lmaydi, lekin kubalik 33 yoshdaligini ham unutmasligimiz kerak. Shunday qilib bizning jangchimiz chiqadi. Zarbalarni raqib tomon ketma-ket yo'lladi va g'alaba qozondi. Kattalar o'rtasida ikkinchi marta jahon chempionatida qatnashdim. O'tgan safar Serbiyada o'tkazilgan jahon chempionatida yutqizgandim. Mag'lubiyatlarimizdan motivatsiya olgan holatda, xudo xolasa, yana ham kuchliroq bo'lib, bu jahon chempionatida maksimalni ko'rsatamiz. Muxlislar juda ham kuch beryapti. Yana ham yaxshiroq ishlashimizga qanaqadir atmosferni ham psixologik ham yordam beryapti bizga, juda ham katta yordam beryapti, ularga rahmat aytib qolaman. Jahon chempionatida uyda jangga chiqish, ringga ko'tarilish bu juda ham katta motivatsiya va uyda devorlar ham yordam beradi deydi-ku bizga, uyda juda ham zo'r bo'lyapti, xudoga shukr. Yoshligidan o'zi bo'lsa bir ko'ngilcha, shu yaxshi bundaqa bola, bir birovga qattiq qo'l bir rahmdil bola. Men aytamanki, qattiqroq urgunsam ustoz qo'ying, bu ham bunaqa bir ko'ngilcha shunaqa bo'ladiki, bu o'zi yoshligidan futbolga qiziqqan. Futbolda Sementchida futbolda o'ynagan. Futboldan keyin boksga kelib, buni birinchi trener Sherzod Husanov keldi degan, keyin Sherzod Husanov menga 2016 yildan olib kelib berdi. Aka, men ishda nimaqa bo'lmayapman. Endi siz ishlaysiz 2016 dan beri, mana xudo xolasa ishlayotibmiz. Lazbek endi bir hayotda o'zi bir ko'ngilchan, bir yumshoq bola. Endi biz katta vestdagi odamlar shunaqa bo'ladimi? Bizga o'xshab bajahil narsa, yumshoq bir yaxshi bola. Yigitlarimiz hammasiga omadni bersin, jahon chempioni bo'lib. Umumjamoa hisobida mana bosh murabbiylarimiz, federatsiya boshliqlari, mashlar yonida yuzimiz yorug' bo'ladi, xudo xolasa. Birinchi o'chkamanda bir dolishga harakat qilamiz, xudo xolasa. E'tibor bering. Julio Cesar Lacruz, yuqorida aytib o'tilganidek, 2 karra Olimpiya chempioni va 5 karra jahon chempionatlari g'olibi. Lazizbek Mullajonovga kelsak, u 2021 yilda harbiylar o'rtasida jahon chempioni bo'lgan. 2022 yilgi Osiyo chempionatida oltin medalni qo'lga kiritgan. Shu o'rinda aytish kerakki, yoshlik va to'g'ri taktika o'z samarasini berdi. Bo'y juda ham zo'r bo'ldi, o'ylaganimizdan zo'r bo'ldi. Allohga shukr. Alloh qodir qildi. Mana Xudoga shukr, g'alaba qozonib vatanimizni, xalqimizni xursand qildik. Allohga shukr. O'zim o'ylaganimdan zo'r bo'ldi, rahmat. Xudo xolasa yana bundan yorqin g'alabalarga erishishga harakat qilamiz inshaalloh. Juda ham xursandman vatanimizni, xalqimizni, ustoz, murabbiy barchani yonida yuzimiz yorug' bo'lganidan, ular bizga shunchalik yordam berishyapti. Ishonchlarimni qaysidir ma'noda oqlaganimdan juda ham xursandman. Shuningdek, 80 kg bo'lgan vazn toifasida yana bir sensatsiya. 2023 yilgi jahon chempionati chorak finaldagi jang bo'ldi. Xitoy terma jamoasi bokschisi Tanatxan To'xtarbek kutilmaganda kubalik chempion, 2 karra Olimpiya va jahon chempioni Arlen Lopesni mag'lub etdi. Shu tariqa Xitoy vakili yarim finalga chiqdi va kamida bronza medalini kafolatladi. Eslatib o'tamiz, avvalroq xitoylik bokschi ketma-ket 2 marotaba erta g'alabaga erishgan edi. U armanistonlik Ambartsum Akapyan va marokashlik Muhammad Assagirni nokautga uchratdi. Men uchun juda qiyin bo'ldi uni utish. Raqibim bilan jang qilish men uchun qiyin bo'ldi. Biz jangdan oldin raqibimni videolarini ko'rib, uni o'rgandik va qanday jang qilish kerakligi borasida taktika tanlab oldik. Hammasi yaxshi tugadi. Birinchi raundda uni o'rganish biroz qiyin bo'ldi. Ikkinchi raunddan keyin raqib qanday jang uslubida
boks tushayotganini angladim va unga qarshi ishlashni boshladim. Olimpiya chempioni ustidan g'alaba qozonganimdan juda xursandman. Bu men uchun katta yutuq bo'ldi deb o'ylayman. Boshida hayajonlandim, sababi bu turdagi katta musobaqada birinchi marta ishtirok etishim edi. Umuman olganda kuchli raqib bilan jangga chiqish qiyinchilik tug'dirdi. Hamyurtlarimga meni qo'llab-quvvatlashgani uchun rahmat. Albatta doim muxlislarim ishonchini oqlash maqsadida ringga chiqaman. O'zbekistonliklarning boksga muxlislik qilishini ko'rib hayratlandim. Bu yerda boksni boshqacha sevishadi. Atmosfera esa xuddi boshqa davlatlardagidan qolishmaydi. Ayniqsa O'zbekiston ob-havosi va yaratilgan sharoitlar menga juda yoqdi. O'zbekiston boks muxlislariga esa sog'-salomat bo'lishlarini tilab qolaman. Rahmat O'zbekiston. Yarim finaldagi kurash boshqa vakillar uchun unchalik oson kechmadi. Masalan, Ispaniya terma jamoasining yosh bokschisi 2022-yilgi O'rta Yer dengizi o'yinlarining bronza medali sohibi Gazimagomed Jalidov xorvatiyalik Gabriel Vyochichni birinchi raunddayoq nokautga uchratdi. O'zbekiston menga juda yoqdi. Mehmondo'st va mehribon xalq. Bu jahon chempionatidagi birinchi medalim. Albatta, bu mukofotni qo'lga kiritganim uchun Xudoga shukr deyman. Hatto kutmagandim. Ishladik, mehnat qildik, intildik. Dog'istondan ekanligimni bilib, bu yerda meni yanada ko'proq qo'llab-quvvatlashdi. Hammaga omad va g'alaba qozonishlarini tilab qolaman. Rahmat Toshkent. Assalomu alaykum butun O'zbekistonga. Chempionatda uzoq kutilgan yana bir jang. 92 kg'dan ortiq vazn toifasida chorak finalda Bahodir Jalolov va Kamishbek Kunkabayev o'rtasidagi qarama-qarshilik bo'ldi. Prinsipial bahs 5-0 hisobida hakamlarning yakdil qarori bilan Jalolov g'alabasi bilan yakunlandi. Ringda Kunkabayev 2 marotaba ogohlantirildi. Shu tariqa qozog'istonlik bokschi yarim finalga chiqa olmadi va jahon chempionati medalidan mahrum bo'ldi. Ushbu jang boks muxlislari uchun eng qiziqarlisi bo'ldi. 2019-yilgacha Kunkabayev shaxsiy uchrashuvlarda 3-1 hisobida oldinda borayotgan edi. O'shanda Jalolov ketma-ket 5 ta jangda g'alaba qozongandi. Bokschilar ringda bir necha bor to'qnash kelishgan va aynan ularning jangi Tokio 2020 Olimpiadasi finalida kutilgan edi. Ammo Kunkabayev asosiy jangga chiqa olmadi va shu tariqa u yarim finalda yutqazib, bronza medalni qo'lga kiritdi. Jalolov esa Olimpiada chempioniga aylandi. Eslatib o'tamiz, fevral oyida qozog'istonlik bokschi jarohati tufayli chorak final jangi oldidan Stranja Kubogida o'zbekistonlik bokschiga qarshi ringga chiqmagan. Qozog'istonlik bokschi Kamishbek Kunkabayev chorak final jangi natijalarini quyidagicha izohladi. Meni qo'llab-quvvatlagan barcha muxlislarga, shuningdek murabbiylarga minnatdorchilik bildiraman. Ko'rib turganingizdek, jang oson kechmadi. U mening eski raqibim. Xatolarimiz ustida ishlab yanada kuchliroq bo'lib qaytamiz va Qozog'iston bayrog'ini baland ko'taramiz. Men bunga ishonaman. Bizni g'alabali kunlarda ham, mag'lubiyatli kunlarda ham qo'llab-quvvatlashgan. Qolgan yigitlarga omad tilab, oltin medal bilan qaytishlarini tilayman. O'zbekistonlik bokschi Bahodir Jalolov ham Qozog'iston terma jamoasi yetakchisi Kamishbek Kunkabayev ustidan qozonilgan g'alaba haqida fikr bildirdi. Meni qo'llab-quvvatlagan barchaga rahmat. Men buni jangda his qildim. To'g'risini aytsam, jang oldidan menda katta hayajon bor edi. Bilmadim, ring egasi bo'lganimiz uchunmi yoki boshqa narsa uchunmi. Xudoga shukr, men g'alaba qozondim. Keyingi bahslarda chiroyli jangim bilan ishonchni oqlashga harakat qilaman. Men Kamishbek Kunkabayev bilan do'stman, ammo kim kuchliroq bo'lsa, u g'alaba qozonadi. O'rtamizda hech qanday kelishmovchilik yo'q. U o'z vatanini himoya qiladi va men ham vatanimni himoya qilaman. O'zbekistonlik bokschilar 2023-yilda Toshkentda bo'lib o'tayotgan jahon chempionatida medallar soni bo'yicha tarixdagi rekordni yangiladi. Poytaxtimizda bo'lib o'tayotgan boks bo'yicha jahon chempionati yarim final janglaridan qat'i nazar o'zbek boks maktabining g'alabasiga aylandi. Markaziy Osiyo davlatidan 9 nafar bokschi jahon elitasida ekanligining o'zi ham shundan dalolat beradi. 9 nafar yarim finalchi. Demak, O'zbekiston terma jamoasi ushbu jahon chempionatida 9 ta medalni kafolatlagan. Surprizlar juda ko'p. Kutilmagan voqealar. Eng katta shov-shuv narsa bu mana 2 karra Olimpiada chempioni, 5 marta jahon chempioni kubalik Julio Cesar Lacruzni Lazizbek Mullajonov yutgani. Endi chunki mehnat qildi, harakat qildi, xohladi shu narsani. Bizni xalqimiz, muxlislar qo'llab-quvvatladi. Shunday payt yutmasa qayerda yutadi? Shu narsani tushunib turib ringga chiqdi va u maqsadiga erishdi. Juda xursandmiz. Hozir ham yerda mana shu shov-shuvanish bayram. Hech kim ishonmayapti, chunki endi o'shani nomi ham aytib turibdi, kimligini. Bunaqa voqealar ko'p bo'ldi. Bolalarimiz yomon emas. Faqat rezultat yaxshi. Xudo xolasa inshaalloh
hammasi yaxshi tugaydi degan umiddaman. Mana shu muxlislarimiz, xalqimiz xursand bo'lsa, biz xursand. Boksimizni, mana shu sportimizni qiziqish, mana shu sport zallarini to'lishi, kelishi sport zallarga hammasi bu sportni rivojlantirishi. Bungacha medallar soni bo'yicha O'zbekistonning eng yaxshi natijasi 2015 va 2017 yilgi jahon chempionatlarida qayd etilgan. Ushbu turnirlarda o'zbekistonlik bokschilar 6-tadan medalga ega bo'lishgan. 2019 yilgi jahon chempionatida esa medallar sifati bo'yicha eng yaxshi natija qayd etilib, 3-ta oltin, 1-ta kumush va 1-ta bronza medali qo'lga kiritilgandi. O'ylangandan ham yuqori bo'lyapti, chunki har doim biz bolalar bilan birgalikda ovqatlanishga ham hamma joyga birga borib, shu duo qilganimizda ham biz o'ylagandan ham ziyoda qilgan dedik. Mana o'ylaganimizdan ham ziyoda qildi. Chunki bolalarimiz shu o'quv yig'im mashg'ulotlarida 6-ta bir-biri bilan raqobatga kelib, boshqa mamlakatlar bilan tushib ko'rdi va u yerda bolalarning tayyorgarchiligi qayta kamchiligi bor bo'lsa, shuni hozirgi kungacha o'rganib va ularni ustida ishlab chiqdik va ularni shu raqiblarning ustida ham juda qattiq ishladik. Bolalarni hozir oldiga qo'ygan maqsadi oltin medalni qo'lga kiritib va shu prezidentimizning qo'lidan mukofotni olish. Oldiga qo'ygan birinchi maqsadi shu bularni. Shuning uchun ham hamma harakat qilib yotibdi. O'z uyimizda, o'zimizda bayrog'imiz yuqori ko'tarib, o'z madhiyamiz yayratib, prezidentimizdan oltin medalni qo'lidan olish. Hammani tabriklayman. Biz o'ylagandan ham ziyoda bo'ldi. Demak, musobaqaning final bosqichiga o'zbekistonlik 7 nafar bokschi yo'l oldi. Lazizbek Mullajonov va Aloxon Abdullayev esa bronza medali bilan taqdirlandi. Shanba oqshomida Humo arenada bo'lib o'tgan bahslarning barchasi qiziqarli, shiddatli va hayajonli kechdi. Axir bokschilarimiz o'z uylarida mag'lub bo'lmasliklari va muxlislar umidini olqishlashlari kerak edi va shunday ham bo'ldi. 67 kg vazn toifasida qozog'istonlik vakilini mag'lubiyatga uchratgan Asad Xo'ja Moydinxo'jayev birinchi bo'lib ringga ko'tarildi. Tajribali jangchi Hasanboy Do'smatov singari Rio Olimpiadasi chempioni ham o'z unvonlari qatoriga vatan chempionatining oltin medalini qo'shib qo'ydi. U fransiyalik raqibini nokautga uchratdi. Bokschi Aleksandro Arzolaga qarshi jangda g'alaba qozonish uchun hech qanday imkoniyat qoldirmagan Bahodir Jalolovning chiqishini hamma kutayotgan edi. Endi Jalolov 2 karra jahon chempioni. Humo arenadagi final bahsini O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev kuzatib, bokschilarimizga oltin medal va chempionlik kamarlarini topshirdi. Bugun bokschilarimiz 4 vazn toifasida bahslarni davom ettirmoqda. Jahon chempionati va bokschilarimizning yorqin chiqishlari xotiramizda uzoq vaqt saqlanib qoladi.